Assalamu alaikum aziz yoshlar. Assalamu alaikum san'atsevar dostlar. Barchalaringizni artist loyihasida ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Eslatib o'tamiz. Artist loyihamizning homiy hamkori Uztelecom milli operatori. Artist loyihasi boshlandi o'rtoqlar. Qani ovozingizlar? Oqqan suv tuz ketolmas, soy bo'lmasa, qorong'u yorug' bo'lmas, oy bo'lmasa, chiroqda bilik kuymas, moy bo'lmasa, dalaning ko'rki qayda, gul bo'lmasa. G'unchalar gulini ochmas, kun bo'lmasa, ayolning ko'rki qayda, soch bo'lmasa, go'zalga go'zal denmas, xol bo'lmasa, bu vatan ko'rkka kelmas, xalq bo'lmasa. Dutordan ovoz chiqmas, qil bo'lmasa, shoirlar she'r yozolmas, dil bo'lmasa, tog'larning salmog'i oz, tosh bo'lmasa. Uçkan kuş kolga düşmez, tor bulmasa. Darahnin sayası yok, şok bulmasa. Bulbullar kayga konar, bağ bulmasa. Daryolar tolkup taşmaz, sel bulmasa. Güzelge güzel denmez, hal bulmasa. Bu vatan ko'rkka kelmas, xalq bo'lmasa. Bu vatan ko'rkka kelmas, xalq bo'lmasa. Shukrsiz. Chong rahmat. Juda ham xursandmiz. Avvalambor mana shu loyihada sizni ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Qayerdan eshitdingiz bu loyihani? Opa, men sizni ayavay hurmat qilamiz. Bizning Qirg'iz elidagi Qirg'izistondan eli sizni ayavay yaxshi taniydi. Andan sizning Instagram barakchangizda reklamangizni men ko'rib, podpiska bo'lishimni o'sha yoqdan ko'rdim. Xursandmiz. O'ylaymanki, agar o'tsangiz inshaalloh biz şu Uzbek Kırgız dostligimizi yana da mustahkem bileydi bu loyiha. Yaxşı asarla kütüphanemiz sizden. Çok sağ olun. Çok rahmat. Mountains.
Güzel, güzelim güzel. Hangi yoktu? Siz geç. Ma rahat kıldım ben, mazak kıldım. Now tell me please some information about your song and why did you choose this song? This song is called Rise Up, sung by Andra Day. And when I listening first time, and I really want to sing this song. Uh-huh. Now, well, good luck. Thank you. Şafak'nın yüzü tünün uçağıda bedar yuraman bir kız var dünyanın en yaman kızı men şu yaman kızını yakşı koraman yanıga vücudumla yürüp maraman dünyanı çekege sürüp baraman yamanligin bilip türüp baraman ey men şu yaman kızını yakşı koraman yakşı koraman yaxşı koraman men şu yaman kızını yaxşı koraman yaxşı koraman yaxşı koraman men şu yaman kızını yaxşı koraman rahmat kattakon rahmat konservatoriyada okuyorsunuz. Hadi şuna kadar. Falset bulan aittiyiz ha? Yok, ozuma ozum. Oziz. Oziz hazıram kesal. Çünüşüm bu içi. Demek tepeler yok ha? Tepe var de hazırlık. Hazır yok. Rahmat. Вниз по небесной лестнице обернувшись облаком, опускайся, Бог. Ты посадила деревце, я его от холода еле уберег. Я тебя увел, тебя простил давно. Повторится, как я не могу без тебя, я не могу без тебя жить не любви вопреки, и от любви. Zor, rahmat, rahmat. Ano Instagram'da başıda koyuyoruz o. İsim ne yaptı mı torun? Siz etkensiz. İki kat torunu bol, kendi çıkıp getirin, rahmat. Bala, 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 bala. Ты моё сердце украла. Ты для меня лишь мечта. Bala, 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 bala. Ты моё сердце украла, ты для меня лишь мечта. Саламат болин. Рахмат. Ha,
umora jahat haqqa bahat umora oramalı biçkinəsi sənin biçkinəsi mücayim tatlı ikən aşığını keçkinəsi ervana sirvana fermana qaşı qızı sürmana zamının sülüləri ya qaşıqları sirmana jahat haqqa aşı bahat umora jahat haqqa Bahadır, hadi umara. Keyfiyatımızı götürgeniz. Şanvalı rahmet sizge. Bularken kumana, avaz imkaniyatıdan mamlaka faydalanseyem karayla mı? Cüdayım acayip. Ma işitme gereken ben şu petketi. Cüdayım acayip. Bu ne manası? Her bir kız vayi gitkenden son, özge hanadonga kelin bo'lib boradi. Undan so'ng uyiga kelganda, o'z ota-onasini uyiga kelganda, shu narigi haqiqiy xonadonimga ota-onam uydan nimadir olib ketsam ekan deb hiqillab turar ekan. Buni ma'nosi shunda. Qanaqa ekan o'sha joyi? Nima dedi o'sha joyda? Qani. Jahat. Asha. Bahat. Umora. Jahat. Haqqa. Bahat. Umora. Ay, gapi. Rahmat. Bu qo'shiqni aynan aslida onam va onalari ijro etganlar. Undan so'ng o'sha folklorshunos, folklorchi onam Sayyora To'rayevadan o'rganganman shu qo'shiqni. Rahmat. Bravo, bravo. Rahmat. Одинокая звезда в небесах себе манит. А уставшая душа с каждым днем сильнее болит. День прожить, чтобы опять ночью просто не уснуть. Больше нечего терять. Нерв пустую суть. Ты тянешь руку в небеса. Ты вдруг услышишь голоса. Потерпи еще тебе укажем путь, потерпи еще чуть-чуть, у тебе укажем путь. Сіз қайырды оқығансыз? Санат мактабы кейін. Jizzaxda sanat maktabi. A ovoz postanovkangiz, mamlaka jaz postanovkani kim bilan ishlagansiz? Yo o'zingizmi, samouchkami? Da? Hozirgi aytganingiz kim mashulasi? Sabina Mustayeva golis aytgan shulasi. Yaxshi, yaxshi. Endi ozgina kamchiliklarini ishlab olaylik diktsiyada, a? Ozgina artikulyatsiyada ishlab olasiz. Yaxshi. Rahmat, katta. Dunyoni Zıganım hemen de Azizim Azizim Çeki çeki barani bar Şirin ast Derya darın türan Senin min yürekten sevdim sevgi bu proyektda qolasim yo'q bilmayman lekin Majnuntam
دشتی یا توشتم بول فناکن این گردشی برلن اشید کن ارز خالی من ای تیسین گجان آنم اشید کن ارز Menge yoktu mesela. Aha, sağ ol, sağ ol. Eğer kıyım bu masa, biz şimdi hazır, siz bu minuske oğlanıp kaldıyız da, şu avcını Allah'a da az günah etmeyin. Seni köp intizar ettim, Fırat o tigeye kebem. Tavafi Kabe'yi maksud Dakildim dikeşan onem İlaha af kılgaysan mul Meşrepnin günahni Tüveyni ameyi zarım Garibuna tavan onun. Salamat. Minus baya minus balam bu programı için bizi işten mi kaldık diye şu an için alakı değiştik. Rahmet. Rahmet. When your legs don't work like they used to before And I can't fit you off of your feet Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 17. No, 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 baby, my heart could still for last heart. I'm 23 now. I'll think about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just a touch of a hand. Well, me, I fall in love in you every single day. I just wanna tell you I am the baby now. Take me into your loving arms. Kiss me under the light of the thousand stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking of the low. Maybe we found love right when we are. Maybe we found love right when we are. Eslatib otamiz artist loyihamizning homiy hamkori UzTelecom milli operatori. Kirashma Zulayho Boya kirashma Zulayho Washid li maulaya Chinom rabut ki su Dili Zulayho Kirao burdana
tamanna bud baha kimi varam imruz in tamanna Adam zada nal tavana kesi masih aura oyay sarauri sina yu majnun ziyau da sinayli kebap sohta hamay Vauni sahra rauni ojaunai Kerashma khawi qasnao min masni bakhsha Farauqata Jahan Aukhwani Shayda Urayay Mano Etibar bergan bo'lsangiz, qo'shig'ingizni biz anchagacha tugatmadik, ha? Yoqdi-da chunki mazza qilib rohatlanib eshitib o'tirdik. Endi ishtirokchilarga iloji boricha traditsionni, ya'ni an'anaviy o'zimizning mumtoz ashulalardan sal Uzoqroq bo'lgan boshqa ashulalarni aytish kerak degan talab qo'yilgan ekan yuqorida agar e'tibor bergan bo'lsangiz sizlarga aytilganmi yo'qmi? Lekin ijro misol uchun menga yoqdi. Go'zal, juda ham chiroyli ijro bo'ldi. Oq yo'l deymiz sizga faqat. Nima deymiz? Rahmat. Rahmat sizga. Shauda marvaratlar bo'yningizda jonim ayting nega bo'lsa kuningizda Shauda shauda marvaratlar bo'yningizda jonim ayting nega bo'lsa kuningizda Kecha kunduz hayolimda O'zingiz aylanay ne kunlarga mana solib qo'ydingizda ana u tolda qor yoqsa agar bunda qiravu sovchilarim uyingizdan qumang daravu ko'cha ko'yda uchratganda siz bin xonay menay shu qizlarga mani aslo deman birov birov bo'lsam sizni buncha o'ylarmidi nomingizni kuyga solib kuylarmidi Şavilər mədim Namın gizli Küyə salib Küylər mədim Sevməsəydim Xər körgəndə Alav bulib Əylənəy Düdüklənə Düdüklənə Söylər mədim Sevməsəydim Har ko'rganda olov bo'lib aylanay duduqlanay duduqlanay so'ylarmidim shoda shoda marvaritlar
bo'yningizda jonim ayting nega bo'lsa ko'nglingizda jonim ayting nega bo'lsa ko'nglingizda Eldor aytibdi hozir bo'lar ekan aka baqirmasdan mana shuni aytsa bo'lar ekan u mana deyapti. Quloqdan oldi. Rahmat. Juda ham chiroyli ijro bo'ldi. Haqiqatan maza qildik biz. Me'yorida hammasi joyida. Topmadim. Hargiz surog'im. Qayda jana Topmadim hargiz surog'im qayda jonim meni dashtsahrolarni izlab ketdi darmon Endi bu ashula Ozod opamning ustozlari Fatoxon aka Mamadaliyevning qo'shiqlari. Shuning uchun Ozod opa endi o'zingiz nima deysiz endi? Men birinchi notalaridan hozir qaraq ketarkan bu kichkina bola deb turdim. Endi bu ashulani aytib shu konservatoriyalarni bitirganmiz. Umuman olganda juda ham chiroyli ijro qildingiz. Haqiqatan men hozir chiqqaningizni kutmagandim og'zimni nima. Ben karamat ko'rsatarkan bu bolada o'ylovdim. Lekin haqiqatan chiroyli aytdingiz. Ha, hayajonga qaramasdan menimcha ozgina bir ikkita detallari bor, lekin bu hayajonning ta'siri bo'lsa kerak. Yana o'sha avjlarida yana o'sha haligi davlingani berib, ana avjlarni mustahkam ishlab olsangiz haligi yanada mukammal bo'ladi. Tongdan kelganmiz ustoz charchab ketdi odam ovozlarimiz. Bilmayapmiz, o'shani hisobga, lekin juda ham chiroyli ijro etdingiz. Rahat sos. Uzkids.net taqdim etadi. Bunisi emas. Bu plus. Bunisi plus. Bunisi ham tarelka bilan aytib qo'yamiz. Siyda berori. Bana yan uçradı ana tuynadı bir dilre bo yalgız rkanı bigen sürünüp göz kul açıp kıldım dua yalgız
yolun dayı Uzun dur Hoş tekellüm tutuyor şiirin adam Yolguyuz Tebessüm İçrey Veleysin hem Asiru Mubtalağı Cüda Yolguyuz Geçteyi bir anam o yalgız Mukimin Bana okuyun İsmetinde nasıra giyorum Hatırlı Geçteyi bir anam o yolu Nema aytmoqchiydiz o'zi bun Nasiba Abdullayevani qo'shiq Qaysa shulaydi? Baxt o'zi nimadir? Ozgina ikki qator aytib bering, mayli shart emas menus. Shunday. Baxt o'zi nimadir? Men bilolmadim. Sevgi nima ekan tushunolmadim Ammo armonlarning azoblaridan Qancha tirishsam ham chiniqolmadim Bu dunyo sig'magan ikki ko'zimga To'lib qoldi ikki tomchi achiq yosh Peshona deganga yozilgan ekan Rahat emas faqat chidamı bardosh Bu dünya sığmagan iki gözümge Tulup kaldı iki tam Rahmat Bu loyihada faqat ovozni yani diapazonu yok etim barını ko'rsatishamiz. Bu yerda birinchidan artistizm, sahna. Sahna kiyinish madaniyati, sahnada turish madaniyati. Umuman sahnada harakat qilish. Kerak bo'lsa raqs bormi? Bu yani o'sha ovoz diapazonini, uni texnikasini ko'rsatish ham o'shani ichida. Lekin men o'shanga hayron bo'lyapmanki, nimaga faqat ovoz texnikasi? Agar ovozga taalluqli bo'lganda Biz aytardık ki, ovoz loyihasi konkursidirdik. Bu artist degani faqat ovoz mahoratini ko'rsatish degani emas-da endi o'shaning uchun agar endi ishtirokchilar bo'lsa, shuni inobatga olib qo'yishsa dedimda. Rahmat. Rahmat. Vengan stasera, a baby, go, go, go. Or as we natives say, va subito. If you're ever gonna kiss me, what it had better be tonight. Oh, man, the winds are playing,
and stars bright. Oh, if you've anything to tell me, or it had better be tonight, or somebody else might tell me and whisper the words just right. Fast to be done. Artist, sahnada harakat qilishi bor. Raqslari, plastikalari o'ziga yarashyapti. Qat'i nazar o'zi rohat qilib mazza qilib ishlayapti, o'shaning uchun yarashyapti. Agar o'zi mazza qilmaganda yarashmas edi bunga u qiliqlari va yurakdan ijro qilyapti ashulalarni ham hammasini. Yana nima deyishim mumkin? Menga yoqdi ijrosi, hammasi yoqdi menga. Bemalol kelib, bu yerga kelib munosabat bo'lyapti, misol uchun juri bilan yoki odamlar bilan munosabat qilyapti, tomoshabin bilan. Mana shu tomonlarni hisobga olganda, Oybek, malajes, o'zi ham terlab ketdi, og'zi qurib ketdi bu balani. To'g'ri zadacha, ya'ni to'g'ri artist degan tushunchani to'g'ri tatbiq qilyapsiz. Haqiqatan o'sha sahna nima his qilyapsiz? O'zingizni namoyon qila olyapsiz. Menga yoqdi masalan. Aziz sevgili tomoshabin do'stlar, hurmatli aziz yoshlar, hurmatli aziz bugungi ishtirokchilarimiz. Kamchilikni hammadan topsa bo'ladi, lekin yutug'i ko'p yigit va qizlarimiz bugun yig'ilgan ekan, talantli iste'dodlar yig'ilgan ekan, men bundan xursandman. Juda ham bir-biridan iste'dodli yigitlarimiz, qizlarimiz hammasi ishtirok etishdi va juda ham bir mashaqqat bilan kechdi hozirgi paytda saralab olish g'oliblarini. Istisno tariqasida biz umumiy 20 kishi bo'ldi. Bugungi g'oliblarimizni birma-bir e'lon qilamiz va yaxshilab olqishlab turamiz. Qani, boshladik. Karimjonov Doniyorbek, Hamidova Umida, Ahmedov Oybek, Do'stjanov Muhammad, Nazirov Alisher, Botirov Aziz. Demak, Rahimberdiyeva Farangiz. Ahmatov Shahzod. Tojiboyev Hojakbar. Ortiqov Azizbek. Ismoilova Adolat. Hamroyev Ulug'bek. Saidov Malikjon. Abdullayev Murodil. Abdullayev Otabek. Nigmatov Firdavs. Tojikiston. Jonobekov Oybek. Mirzayev Aziz. Kenjayev Samandar. Umarov Saidakbar. Demak, men o'ylaymanki, bugungi tanlovimiz haqiqatan shaffof bo'lib o'tdi. Hakamlarimiz uchun oson bo'lgani yo'q. Lekin bu degani hali bu yerda hamma g'olib degani emas. Hali oldinda sizlarni juda ham katta kurashlar kutyapti. Bunga yana ham ko'proq tayyorgarlik qilish kerak bo'ladi. Artist loyihasida sahnada harakat qilishlarini ham e'tiborga olasizlar keyingi safar ijro paytida. Artistizm, ozgina aktyorlik mahorati ham kerak bo'ladi. Va bugungi g'oliblarimizni hammasini tabriklaymiz. Yana chiroyli bitta olqishlab qo'yamiz. Artist loyihasini navbatdagi ikkinchi bosqichi ham
o'z nihoyasiga yetdi. Bundan keyin o'ylaymanki, borgan sari bahslashuv bundan-da qiziq bo'ladi. Eslatib o'tamiz, artist loyihamizning homiy hamkori Uztelecom milliy operatori. Bizdan uzoqlashmang, artist loyihasi siz uchun.